Knopkani qotirib yuboring yoki Ha, hali qotirmadingmi? Yo'q, hali. Bunga tortish kerak. Knopkani o'qimayaptimi deyman? Knopka o'qimayapti, yo'q. Yo'q. Pultingiz qani? Berib. Unaqa bo'lishi kerak emas lekin. Yo'q, bu Narigi eshitib keling. Chap ochaylik. O'shani ochib qo'yamiz. Ha, ha, bo'ldi, turib tursin unda. Ha? Yo'q, baribir ishlamayapti-yu. Knopka. Bo'ldimi? Zavod qilib ko'raymi? Bo'ldi, zavod bo'ldi-yu. Nimani ulamading? Chek yondi. Chek yondi, nimadir ulamadingmi? Bo'ldi. Xudo xohlasa mashinamizda ham bitta generator zaryadka bermayotgandi, akkumulyator svet yonmayotgandi. Mana hozir yonyapti ham, o'sha zavod bo'lyapti ham. Kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa 24/7 aloqadamiz. Joninglar sog' bo'lsin, rahmat kattakon.